Deyman. Yana bitta narsa, eng zo'r o'qiysiz yoki o'zimizga o'xshab turib nima. Agar siz ingliz tilini noldan o'rganishni boshlagan bo'lsangiz, omad tilayman. Yana bitta narsa, eng zo'r ingliz tili ustozini topganingiz bilan tabriklayman. Nimaga desangiz, qarang, mana shu videoni oxiriga borganingizda tushunasiz nimagaligini. Qarang, yangi tilni o'rganayotganingizda birinchi uni harfidan boshlab o'rganishingiz kerak. O'sha harfni hozir men sizga tushuntiraman. Bu yoqqa qaraymiz. Harf o'zbek tilida unli bilan undoshga bo'linar ekan. Nimaga bo'linar ekan? Unli bilan undoshga. Endi unli nima edi? Maktabda o'qigan bo'lsangiz, o'zbekcha maktabda unli undosh nimaligini o'rgangan bo'lishingiz kerak. Qani unlilar? Mana shu 5 ta dona harf. Qaytaring. A, E, I, U, O. Mana buni O demaymiz, O deydi inglizlar. Xo'p, inglizda ham shunaqa. Undosh bilan unli bor. Mana shu 5 ta donasi unli ekan. Yana bitta qaytaraman, o'qiysiz. A, E, I, U, O. Qolgan hamma harflar bo'lsa nima ekan? Undosh. Undoshlar bular BPRST, KLMNX, FRS, tushundingizmi? Ular mana shu hammasi undosh. Qarang, undoshni siz ingliz tilida o'zbek tiliga o'xshab o'qiysiz. B ni B deysiz, M ni M deysiz, N ni N deysiz. Xo'p, sizga anu alifbo A B C D qilib o'rgatishadi-yu, o'rganish kerak deyishadi-yu, u kerak emas, tushundingizmi? Bo'ldi, harflar mana shu. Oson ekanmi hozircha? Davom ettiramiz. Endi o'zbek tilida yo'q harflar ham bor ingliz tilida. O'shalarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi mana bu ruschasi. Ruschasi o'zbek tilida bormi? Yo'q. Ruschasi ikki xil o'qiladi. Bir xillarda oddiy S, bir xillarda oddiy K. S deb o'qilishiga misol o'qiyman, qaytarasiz. Si, ne, ma. Qaytaring. Si, ne, ma. Endi K deb o'qilishiga car. Qaytaring. Car. Bo'ldi. Mana shu darsni oxirida men bu ruschasini qachon S deb o'qiladi, qachon K deb o'qilishini tushuntiraman. Xo'p. Keyingisi mana bu X harfini ular KS deydi. Bizada bu X, lekin ular buni ko'rsa nima deb o'qiyar ekan? Ks deb o'qiydi. Ks. Misol uchun o'qing. Box. Box. Keyingisi Q harfini ular ko'rsa K deb o'qiydi. Q deb o'qimaydi. Misol uchun quit emas, quit, qaytaring. Quit. Keyingisi G harfi. G ham ikki xil o'qiladi. Bir xillarda G, bir xillarda J. G deb o'qilishiga misol glass, qaytaring. Glass yoki jam. Jam. Oxirgisi mana bu V harfi. Buni W deyishadi ko'pchilik, lekin oddiy V deb o'qiladi. Bu ham V, bu ham V. Xo'p, o'qiyman buni. Well, well. Farqi yo'q. Well deysizmi, well deysizmi, V hammasi bu bo'ldi. Ana. Ingliz tilida harflar tugadi. Yodlashingiz kerak ekanmi harflarni? Endi men sizga unlini tushuntiraman. Unli nechta edi? Bundan oldin unli nechta dedim? 5 ta edi, to'g'rimi? Qaysi edi bular mana? O'qiyman, qaytarasiz. A, E, I, U, O. Mana bu yerga qarang, i ni kattasini ular bunaqa yozadi. Mana bunaqa emas. Bizada i mana bunaqa yoziladi-yu o'zi. Inglizlarda i ni kattasi bunaqa yozilmaydi. Mana bunaqa римский, rimcha katta mana bunaqani yozadi. O'sha i ni kattasi. Xo'p, endi u yog'iga mana shu esingizda tursin. Xo'p, endi qarang. A harfini buni nimaligini tushuntiraman. A harfi 3 xil o'qiladi. Necha xil o'qilar ekan A harfi? 3 xil. Misol uchun birinchisi A deb o'qiladi. Qaytaring. A. Ikkinchisi E deb o'qiladi. A ni ko'rsangiz yo A deb o'qiysiz, yo E deb o'qiysiz yoki o'zimizga o'xshab turib nima deb o'qiykansiz? A deb o'qiysiz. Xo'p, Ibrohim ustoz, biza qayoqdan bilamiz buni qachon E, qachon A, qachon E deb o'qilishini A ni ko'rganimizda desangiz, buni yo'li oson. Просто so'zni yodlab olasiz. Boshqa yo'li yo'q. Misol uchun mana birinchisini o'qiyman, qaytarasiz ketimdan. Arm, qaytaring. Arm. Ko'rdingizmi? Mana armda A ni oddiy A deb o'qidim. Keyingisi pay, pay emas, pay, qaytaring. Pay. Mana bunda A ni E deb o'qiyapmiz. Pay, qaytaring. Pay. Keyingisi mana make emasda. Mana bu A ni E deb o'qiymiz. Qaytaring. Make. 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 Ko'rdingizmi? Endi sizga shu yerda yozilmagan qoidani tushuntiraman. Agar любой inglizcha so'zni oxirida e harfi kelsa, o'shani o'qimaymiz. Nima qilmas ekanmiz oxiridagi e harfini? O'qimaymiz. Shunda qanaqa bo'ladi? Make mi yoki make mi? Make degan bo'lsangiz to'g'ri. Qaytaring. Make. O'qiyman, yana qaytarasiz. Arm, pay, make. Mana boya so'rayapsiz, ustoz, biz qayerdan bilamiz buni? A ni ko'rsak qachon e, qachon e, qachon a deb o'qilishini desangiz, mana pay me bor bizada, to'g'rimi? Pay me deymiz ham uni, pay me deymiz. Nimaga pay derkanmiz? Inglizchada pay, pay deb o'qiladi, o'shaning uchun. Mana so'zni bilsangiz osonroq bo'ladi. Buni boshqacha tushuntiradigan narsasi yo'q. Nimaga demanglar, nimaga demang. Nimaga desangiz, unda o'shanga bo'ladi javobi, xo'p? Nimaga emas. Keyingisi, shunda a harfi necha xil o'qilar ekan? 3 xil o'qiladi. E harfini o'tamiz. E harfi o'zimizga o'xshab bir xillarida e deyiladi yoki bir xillarida nima deb o'qilar ekan? I. Misol uchun e deb o'qilishiga. O'qing. Sell. Sell. Oson, a? Endi e ni ko'rganingizda i deb o'qilishiga o'qing. K emas. Key. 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 O'qiyman, qaytarasiz. Sell, key. Keyingisi i harfi. I harfi ham ikki xil o'qilar ekan. O'zimizga o'xshab turib i yoki I, qaytaring. I. Ye, bu yerda I nima aloqasi bor i ga desangiz, endi inglizlar i ni ko'rsa I deydi. Misol uchun I ga misol beraman birinchi. Line. Line. Mana i ni I deb o'qiymiz. Line. Shunaqa degan bo'lsangiz noto'g'ri, chunki hozir qoida aytdim, mana bu yerda. So'zni oxirida e kelsa nima qilmaymiz? O'qimaymiz. Line, qaytaring. Line. Keyingisi bo'lsa i ga misol. Miss, qaytaring. Miss. Oson bunisi. O'qiyman, yana qaytarasiz. Line, miss. Ko'rdingizmi, i harfi ikki xilgina o'qilar ekan. E harfi bo'lsa ham ikki xil. Faqat a uch xil. Oson buni yodlab olish. Keyingisi u harfi ham uch xil o'qilar ekan. Birinchisi oddiy o'zimizga o'xshab u, qaytaring, u yoki bir xillarida a, bir xillarida u. U deb o'qilishiga misol birinchisi o'qing. Uni, uni emas. Uni u deb o'qiysiz. Uni universitet degani. Bizga hozir tarjimasi kerak emas. Biz hozir to'g'ri o'qishni o'rganishimiz kerak. Chunki bu bizning harf darsimiz, birinchi darsimiz. Xo'p, uni, qaytaring, uni. Keyingisi a deb o'qilganda, uni ko'rganingizda a deb o'qiysiz. Qaytaring. Under mas. Under, qaytaring. Under. Under. Endi uni ko'rganingizda oddiy u deb o'qilishiga. Put. Put. O'qiyman, qaytarasiz. Uni, under, put. Oxirgi unligimiz nima ekan? O. O ham uch xil o'qilar ekan. Birinchisi oddiy o, o'zimizga o'xshab turib, yoki o yoki a. O deb o'qilishiga misol. O'qing. Boy. O deb o'qilishiga misol. Nose. Nimaga nose dedim? So'z oxirida e kelsa o'qilmaydi. Nose. Endi o ni ko'rganingizda a deb o'qilishiga o'qing. Money emas, u yog'iga money demang. Money, qaytaring. Money. Money, money, money. Endi bitta o'qiyman, qaytarasiz. Arm, pay, make, sell, key, line, miss, uni, under, put, boy, nose, money.